Ana. Bo'ldi, aka. Hamma joy bo'ldimi? Ha, hamma joy bo'ldi, Ha, aka. Shunda 30 metri 8 mingdan Ha, 240. Ha, 240 ming bo'ladi-da, ha? 240 ming bo'ldi-da. Ha, shunda 30 metr bo'lsa, 6 metrdan nechta xona? 5. Ha, Ha, beshta 5 ta xona. xonada, 5 ta xona 240 ming. Ha, 5 ta xona ketdi-da umumiy hisobda. Mana qarang, aka, farzandlaringizni qanaqadir kursga berasizmi? Ha, yo'q, bularni o'zini Qalam degan platformasi bor. O'zi yaratganmi? Yo'q, Ha. telefoniga yuklab berganmiz. O'shanda darslarni qiladi, matematikani rus tilida, o'zbek tilida o'rgansangiz bo'ladi. Agar darslarni qilmasa, ota-onasiga qo'ng'iroq qiladi. Darslarni yaxshi qilsa, pul to'laydi bularga. O'sha pulga qiziqib dars qiladi, tinmay. Har bitta darsni videoda tushuntirgan. Agar videoda ham tushunmasa, kechki soat 10 gacha qo'ng'iroq qilib, ustozlaridan bilib olsa bo'ladi. Mentorlar bor, dars o'tadi. Shunga Hoziroq ro'yxatdan o'ting. 42 foizli chegirma va bitta bepul darsga ega bo'ling.